Assalomu alaykum hammaga. Agarda kimgadir yangi, sifatli va arzon hamyonbop diskalar, balonlar kerak bo'lsa, endi bizlara akşam toza saka diskalarimiz keldi. Har xil variantda sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Pulini kelib bemalol kelishib olib ketishlaringiz mumkin. Hamyonbop etib chiqarib beramiz. Akşam geldi bularning hammasi variantlar vobshe ko'p. O'zingizga yakadon stildagi saka diska olishlaringiz mumkin yine. Bir qator göstərib o'tamiz hozir. Yine shunday har xil gap turibdi hozir saka diskalarni. Yine mana hozir qanotchi beralik göstərib beramiz yine. Hammasi akşam geldi bulan toza furadan tushdi. Vobshe variantlar juda ko'p. Yine avvalgi o'rganlar beradi, biladi beradi. Yine vobshe demayman saka diskalar kelgan. Har xil variantdagilari bor. Yine gösterib o'tamiz bir yandan. Ne dedi bu saka diski? Vobshe yine har xil turdagi saka diskalarimiz bor. Kelsangiz o'zlaringizga ko'rib qolganlaringizni kelishib olib ketishlaringiz mumkin. Yine har xil stildagi saka diskalarimiz geldi. Akşam hammasini tushirib olib qoldik. Yine o yine inmedim. Yine bir başka variantımız var. Hele hammasini açıp öldürmedik. Gelsenize görüp alaverasiz. Bakalasa. O yine. Ne dedi bu yine? Vahşi ne yapışını saka diskiler geldi lan böyle. Fakat saka diskeni özemez bize de hazır taza balonlar ham geldi. Her xil razmerdagi, her xil turdagi balonlar ham bor. Manzilga keladigan bo'lsak, Urganch tarafdan kelaverishda Alajan sitaforunda ona burilsa o'zi shuda ko'rinib turibdi yo'l ustida. Bag'at tarafdan ham kelsangiz, şu anda o'zi yine Alajan sitaforunda şimdi çapa burilasiz, çapa burilgan diye 10 qo'lda. Şurada balon do'konimiz, hamma narsamiz bor. O'zlaringizga yoqqan turdagi saka diskalarni olishlaringiz mumkin. Hammangizni kutib qolamiz. Hammaga rahmat.